Dam olish mavsumi boshlandi. Mana shunday go'zal manzarada, tog'ning toza havosidan bahramand bo'lgan holda tog' bag'rida dam olishga nima deysiz? Undan tashqari, omonxonaning shifobaxsh suvdan navbatsiz bahramand bo'lasiz desamchi, unda bunday imkoniyatni sizga Omonxona mehmonxonasi taqdim eta oladi. Shinam muhit, toza va ozoda xonalar, uch mahal ovqat, transport xizmati. Bularning barchasi Omonxona mehmonxonasida. Omonxona mehmonxonasi oilaviy manzil. Omonxona mehmonxonasi Omonxona davolash maskanining shundoqqina qarshisida joylashgan. Qo'shimcha savollaringiz bo'lsa, pastdagi raqamlarga yokida direct orqali murojaat qilishingiz mumkin.